necha yildan beri Dushanbe Tojikiston Respublikasini yo'llari yopiq edi. Bordi keldi, yo'q edi. Mana Xudoga ming kalla shukr. Mana endi har kuni borib qaytib kelyapmiz. O'zbek tojik et bilan tirnoq. Zamonamiz tinch bo'lsin. Mana shunday bayramlar O'zbekiston, Tojikiston xalqiga ko'pdan ko'p bo'lsin. Har kuni bayram bo'lsin, har kuni Navro'z bo'lsin. Bizning mahallamiz Surxondaryo viloyati Denov tuman Katta Qarshi mahallasi, Ulobod mahallasi. Mana o'zbek, tojik, qirg'iz, o'rus hamma millatdan bor xalqimizga tinch totuv yashaymiz. Meni orzuyim ushaldi. O'zimni shaxsiy noutbukim bo'lishini orzu qilardim. Yoshlar ishlari agentligi tomonidan bugundan menga shu noutbuk sovg'a qilishdi. O'zim loyihalar yozaman. Tadbirlarga faol qatnashganim uchun menga shu noutbuk sovg'a qilindi. E'tibordan chetda emasligimdan juda xursand bo'ldim. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Biz yoshlar ijod qilishdan to'xtamaylik.